Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, Bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. 2026-yilda konteyner mahsulotlari va butun konteynerlar qanchadan bo'lyapti degan obunachilarimiz uchun eng arzon, eng оптом joyga yetib kelganmiz. Ya'ni manzilimiz Toshkent, Sergeli, Xonoboddan bo'lyapti. Bu yerda xohlasangiz konteyner mahsulotlarini sotib olishingiz mumkin. Xohlasangiz 6 metrdan 12 metrgacha butun konteynerlar ham bor. Videomizni boshida bittadan laykni bosib, tanish bilishlarga jo'natib qo'ysalar, kimgadir foydasi tegib qolishi mumkin. Biz esa hozir har bittasini alohida narxlarni yoritib beramiz. Qani, biz bo'lmasa boshladik. Qani, biz bo'lmasa boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Xudo xohlasa, объем katta, Xudo xohlasa. katta miqdorda olib sotuvchi akalarimiz aloqaga chiqsa ham yetkazdirib berilaveradi. Xudo xohlasa, ha. Xohlasin shunaqangi yoyiq holatda, xohlasin platforma holatda. Shundaymi aka? Platformani ham boshladik. Platforma ham boshlanyapti. Ya'ni platforma deganicha ma'lumot berib ketaylik, qanaqa bo'ladi, kimlar aloqaga chiqadi? Platformaga o'zimizga aloqaga chiqsa, misol uchun постоянно kesadigan qassoblar bor. Shular aloqaga chiqsa, xo'jayin bilan kelsa, договор qilishadi. Kesib beradigan joyimiz bor, o'zi beganaga kesganimiz yo'q edi. Endi kelsa, o'sha kesib berish xizmatimiz ham bor. Ya'ni kimdir o'zining territoriyasida konteyner maydalab sotmoqchi bo'lsa, sizlarga aloqaga chiqsa, hamma joyini mana bunga o'xshab упаковка qilib turib, ya'ni yig'ishtirib, bunaqangi furalarga 5 ta sig'adimi, 6 ta sig'adimi? 6 ta sig'adi. 6 tani yuklab jo'natib yuboradi, o'sha maydalab sotishaveradi. Shundaymi aka? Xo'sh, polliqlarimizdan boshlaylik birinchi o'rinda. Polliklarimiz mana bundan boshlaylik. 50 mingdan 130 minggacha kvadrati. Mana bunaqa laminat pollarimiz 130 mingdan kvadrati. 130 ming so'mdan. Mana yonida 163 ga 63liklarimiz bor. Bularda tanlab oladigan bo'lsa 70 mingdan. 70 ming so'mdan. Tanlab oladigan bo'lsa 70 mingdan. 70 ming. Ha, o'zi bir kvadrat oshiqroq, mayli o'sha kvadratga hisoblab bir kvadratli deb beraveramiz. Bir boshdan oladigan bo'lsa, aka. Bir boshdan oladigan bo'lsa 60 mingdan. 60 ming so'mdan. Shunaqa. 60 ming so'mdan polga eng zo'ri mana shu bo'ladi. Mana bularimiz qanchadan beriladi? Bularimiz 100 mingdan. 100 ming so'mdan, ha? Kvadrat, ha. Bular o'rtacha pol, yaxshi lekin. To'ralar burchagi butun, ha. Holati yaxshi, laminat emasligi uchun kvadrati 100 mingdan. 100 ming so'mdan. Yana ko'proq olsa kelishtiriladi. Ha, donasi 280 mingga to'g'ri Bularimiz keladi. qanchadan chiqadi? Bularimiz donasi 110 mingdan chiqadi. Kvadratga shu 70 ming atrofi. Bir kvadrat shunaqa chiqadi. 70 ming so'mdan. Bularni ham o'sha tanlab olsa 110 ming, agar подряд olaveraman deydigan bo'lsa 100 mingdan qilib beramiz. 100 ming so'mdan. 140 ga 116 bo'ladi. Bularimiz o'sha bir boshdan olsa 70 ming. Ha, bularni ham mana bunaqa laminatini oladigan bo'lsa 75 mingdan. Ha, 75 ming Bu ham laminat, zo'r. Yaxshi, zo'r. Ya'ni polliqlar bor. Bu tomonda ham, u narigi tomonlarda ham bosilyapti. Xudo xohlasa bemalol.